Aka, orqangizga qarang, уже bo'ldi, уже vodiyga qarab ketadi probka. Перевал ga kirishda tara ishlamayotgan sababli mana furalar probkada qolib ketdi. И buni orqasidan bitta mashina yurmayapti. Aka, yaqinroq olib bering endi. Ha, tara ishlamasa bari kirolmaysiz перевал ga, aka. Endi qo'yib olsa, bari ochiq bilan kirasiz-ku. Biza olib beravering, hozir orqa вообще probka bo'lib ketdi. Yuraver, yuraver, yuraver. Fura solib ketaman shekilli yoki parkka o'xshab ketaman. Rahmat. Akani chichib bering. Chicha. Ha, to'xta, qattiq yuradi. Orqaga olib tur, orqaga. Orqaga olib, eshik baqa olib turib, ko'tini ola olasizmi, ola olmaysizmi? Yurdi, bitta yurdi. Bo'ldi. Mana shofirim olib ketdi u yoqda. Короче, 1 kilometr yurdi mana. Shu yo'lda otish bilan ovora. Mana yugurib yuribdi. Bitta mani qo'yib oldi. Mana endi yurdi. Do'stimning sharofati bilan yo'l ochildi, xudo xolasa. Mana probka.